Топ 3 erkak kishi uchun intim maslahat. Birinchisi. Har yil kamida bir marta urolog-androlog shifokorni nazoratida bo'lishingiz kerak bo'ladi. Agar sizni biron narsa bezovta qilsa, biron narsa og'risa, albatta vaqt cho'zmasdan shifokorga borishingiz shart. Ikkinchisi, erkak kishi ayol kishi tanasidan haqida ko'proq ma'lumot ega bo'lish kerak. Nima sababdan? Agar erkak kishi ayol kishini badan tuzilishini, psixologiyasini, harakatini tushunmasa, jinsiy aloqa paytida tushunmovchilik bo'lishi mumkin. Bu konfliktga olib boradi. Va uchinchisi, porno roliklarni ko'proq ko'rsangiz va masturbatsiya bilan ko'p shug'ullansangiz, bu zavisimistga olib borishi mumkin. Zavisimist nima degani? O'rganib qolish. Agar siz shu narsaga ko'proq o'rganib qolsangiz, undan keyin real jinsiy aloqa paytida psixologik muammolarga, psixologik noxush oqibatlarga olib borishi mumkin. O'zingizni asrang.